aziz vatandoshlar hurmatli yo'l harakati ishtirokchilari barchangizni tinchlik shukronalik mehr oqibat va saxovat ramzi bo'lgan muborak qurbon hayiti bilan muborakbot etamiz davlatimiz rahbari tomonidan 2022 yil 1 iyul yi kuni qurbon hayitini nishonlash to'g'risidagi qarori tasdiqlanib yurtimizda dam olish kunlari e'lon qilindi hurmatli yurtdoshlar shu munosabat bilan yo'llarda harakatlanish madaniyatiga amal qilgan holda betalofat yurishingizni bayram kunlari hayit namozlari ado etiladigan masjidlar atrofidagi ma'lum bir ko'chalarda cheklangan harakatni to'g'ri baholashingizni so'rab qolamiz tirbandliklar vujudga kelishi va ibodatga keluvchilarga noqulayliklar keltirib chiqarmaslik uchun masjidlarga imkon qadar piyoda kelishingizni yo'l harakati qoidalariga rioya qilib yo'l belgilari va tezlik talablariga amal qilishingizni tog'li hududlarda yoki uzoq masofaga harakatlanganda ehtiyotkor bo'lib yo'llarda sodir bo'lishi mumkin bo'lgan boshqa noxush hodisalarni oldini olishga chaqiramiz bayram davomida yo'l patrul xizmati xodimlarining yo'llarda xavfsizlikni ta'minlash jarayonida qo'yadigan talablariga qat'iy amal qiling ko'p ming yillik an'analarimiz milliy qadriyatlarimizni hurmat qilgan holda yo'llarda xushmuomala bo'lib bir biringizni avaylashingizni so'raymiz bayram barchamizga muborak bo'lsin